Andijonda hayvonot bog'i ishchisi ayiq tishlab olishi oqibatida vafot etdi. Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi matbuot xizmatining xabariga ko'ra, 2023 yilning 3-yanvar kuni soat 16 larda Xo'jaobod tumani Usmonobod fayzi MCJga qarashli Andijon hayvonot bog'i ishchisi hayvonot bog'ida saqlanayotgan ayiqqa ovqat berish maqsadida uning qafasiga kirgan. Shu vaqtda ayiq unga tashlanib bo'yin qismidan tishlab olgan. Oqibatda ishchi og'ir tan jarohati olib hodisa joyida vafot etgan. Ichkariga kirgan erkak ayiqqa go'shtni bu yoqqa tashlagan, qo'lida yana bitta go'sht bo'lgan. Tashqariga chiqqan vaqtda urg'ochi ayig'imiz yaman ichida yotadi. Mana eshigi ochiq bo'lgan. Mana shunday holatda qolgan bu eshik. Chiqib go'shtni tashab turganda orqasidan chiqqan. Orqasidan chiqib ham unga birdan yugurib bormaganda u bu yerga kelgan, u eshikni oldiga kelganda. Eshikni oldiga kelganda u orqasiga qarab ko'rganda u ayiqni baqirib qo'qitgan. Ayiq qo'qqan, cho'chigandan ikki qadamcha naraqqa yurgan bo'lgan. Endi 300 kilo narsa uzunda, oldi oyog'ini yurgan xolosda bunda. Keyin men devor bilan ayiqni orasidan yugurib o'tib ketaman deb topib yiqilganlar. Endi yoshi katta odam o'sha yerda ezib, qovog'ini sindirib, sudrab o'sha chuqurchaga olib borgan bo'lgan paytda men yetib kelganman. Ayiqni haydab urib olib chiqdik. Ijtimoiy tarmoqlarda marhumning farzandi ekanligini aytayotgan qizning ovozi tarqaldi. Aka, mana shu insonni qizimi? Hozir qanday tushuntirsam ekan, boshlig'i ko'mib berdi xolos. Boshqa hech qanaqa sharoit yaratib bermadi. Menga videosini qo'yib beringlar degan nima qilsam, qo'yib berishmagan. Qo'yayotgan sizga qo'yib bering degan maqsadim shu zaparkda birinchi o'lim emas. Ancha zaparkdagilar 4-6 million berib, odamni ko'mganini pul berib, shu bilan yo'q bo'lib ketishyapti. Biz ushbu qizni izlab undan intervyu olishga harakat qildik, lekin buning imkoni bo'lmadi. Mazkur holat yuzasidan Xo'jaobod tumani ichki ishlar bo'limi tergov bo'linmasi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 257 moddasi 2 qismi A bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, dastlab tergov harakatlari olib borilmoqda. Ushbu holat bo'yicha biz dasturimizning navbatdagi sonlarida batafsil ma'lumot beramiz.